Gallup xalqaro tadqiqot markazi o'tkazgan so'rov hisoboti din va ateizm indeksi 2012 deb nomlangan. 57 mamlakatda o'tkazilgan so'rovda 52 mingga yaqin odam qatnashgan. So'rovning buddoiy qatnashchilari orasida o'zlarini taqvodor deb hisoblaydiganlar eng ko'p bo'lib chiqdi. Bu ko'rsatkich yahudiylar orasida eng past ekani aytilmoqda. Buddoiylarning 97%, protestant nasroniylarning 83%, katoliklarning 81%, induizm vakillarining 80% o'zlarini taqvodor deya bilishini ta'kidlagan. Bunda o'zlarini taqvodor deya atay oladigan musulmonlar 74%, yahudiylar esa atigi 38% tushib ketganini qayd etishdi tadqiqotchilar. Gallup bu kabi tadqiqotni oxirgi marta 2005 yilda o'tkazgan va so'nggi natijalar o'shandan beri dunyo bo'ylab taqvodorlik darajasi 9% tushgani, ateizm esa 3% oshganini ko'rsatmoqda. Bu esa jahon aholisi orasida dindorlik darajasining jiddiy tarzda kamayganidan darakdir. Gallup markazi xulosalariga ko'ra, odamlarning taqvodorligi bilan farovonligi o'rtasida bevosita bog'liqlik bor. Bunda odam qancha farovonroq yashasa, taqvodorligi shuncha susayadi demoqda tadqiqotchilar. Masalan, farovonligi darajasi past kishilar o'zlariga to'qroq qatlamga qaraganda 17% taqvodorroqdir degan hisob-kitob beriladi din va ateizm indeksi hisobotida. Ayni paytda so'rovda qatnashgan o'zbekistonliklarning 79% o'zlarini taqvodor deya atay olishini aytgan. Bu esa masalan 23% o'zini taqvodor deya atay oladigan turkiya yoki 14%gina taqvodorman degan xitoyliklarga nisbatan ancha yuqoriroqdir. Bu qanchalik o'zbekistonliklar farovonlik darajasi bilan bog'liqligini aytish qiyin, lekin O'zbekiston xalqaro tashkilotlar va g'arb davlatlari tomonidan diniy erkinliklar cheklangan mamlakatlar sirasiga qo'shilishiga qaramasdan bunday natija ko'rsatilgani o'ziga xos ma'noga ega deyish mumkin. Ozodlik bilan bu xususida suhbatlashgan o'zbekistonliklar o'zlarini dindor deb bilishlari, lekin taqvodor deya atay olmasliklarini aytishmoqda. Faqat qilayotganim shu besh mahal namoz bilan mana endi ro'za tutyapman shu. Bunaqa juda taqvoli, juda din to'g'risida hamma amallarni bajarayotganimizda yo'q hali. Endi hali Xudo qodir qilsa, Xudo davlat bersa, hajlarga borish, yana 3-4-5 shartlar bor, hali ularni qilolmadik. Endi faqat namozimiz bilan ro'zamiz bo'lyapti bizani. Xudo qodir qilsa, agarda anaqa bo'lsa, odalarni ham qilish nasib qilsin. Dedi toshkentlik uy bekasi Gulchehra opa. O'zbekistondagi telekanallardan birida ishlaydigan jurnalist hamkasbimiz esa ziyolilarning aksari kabi o'zini taqvodor deya atay olmasligini aytadi. Savol ziyolilarga uncha o'rinli emas, chunki ziyolilar bilasiz, do'konidan kelib chiqadi, keyin ishdan kelib chiqadi, tushunyapsizmi? Men 17-dan bir televizorda ishlayman, bizlar xohlagan taqdirda ham 5 mahal bajara olmaymiz. 54-ga kirganim bilan xalq namoziga kirganim yo'q, lekin Qur'on tarjimasini o'qib chiqdim. Dedi o'zbekistonlik jurnalist. Gallup tadqiqotida o'zlarini taqvodor deb hisoblamaydigan mamlakatlar orasida birinchi beshlikda Xitoy 14%, Yaponiya 16%, Chexiya 20%, Turkiya 21% va Shvetsiya 23% bilan o'rin oldi. Xitoy, Yaponiya va Chexiya o'zlarini ateist deb hisoblovchilar ko'p bo'lgan mamlakatlar qatoridan ham o'rin oldi. Pragalik 50 yoshli Yitka Shrumova bunday ko'rsatkichdan hayron qolmaganini aytadi. Biz chexlar buni bilamiz. Tanishlarim orasida cherkovga boradigan yoki uyda ibodat qiladiganlarni bilmayman. Lekin menimcha bu sotsialistik va kommunistik o'tmishimizdan qolgan meros bo'lsa kerak deb o'ylayman. Chunki o'sha paytlarda turli bosimlar bois odamlar dindor va taqvodorligini oshkor qilishdan qo'rqar edi. Men albatta o'zimni ateist deb atashni istamas edim. Chunki masalan boshimga biror ko'rgulik tushib qolgan paytlarda o'zidan madad so'rashga tushib qolaman. Lekin ko'pchilik chexlar kabi men ham kundalik hayotda taqvodor emasman, deydi chexiyalik Yitka Shrumova. Gallup markazining din va ateizm indeksi 2012 hisobotiga ko'ra o'zlarini taqvodor hisoblaydiganlar eng ko'p mamlakatlar Gana, Nigeriya, Armaniston va Makedoniyadir. Ashaddiy ateistlar esa Xitoy, Yaponiya, Chexiya va Fransiyada ko'p ekanini aytishmoqda tadqiqotchilar.